Cobalt davri keldi. Hamma Cobalt olib minmoqda. Sizlar uchun tiniq holatda Cobalt topib qo'ydim. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Choka Svetdagi Cobalt. Avtomat korobkada, salonlar tiniq turibdi. Chexonlarning qimmatlaridan taqib qo'yilgan. Evakor poliglada qirilib, chizilib ketmaganligini ko'rishimiz mumkin. Mashina tiniq holatda. Minib yurilgan mashina, hamma xarajat qilib qo'yilgan. Narxini eshitib shokka tushamiz. Metanchalari, salonlari, hamma joyi, bagajlari tiniq turibdi. Balon holatlari ham 17 razmerdagi balonlar qo'yib qo'yilgan. 17 razmerdagi chiroyli balonlar qo'yib qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin. Diskalarni ham zo'rdan qo'yib qo'yilgan. Mashina 186 ming probegda deyilyapti. Kraskasi 10% bor, qattiq udar yo'q, airbag sepilgan chaqa-chiqa. Ko'rib tekshirib olaverasizlar. Aynan bu tiniq holatdagi Cobalt avtomashinasini bizning kanalimiz obunachilari uchun, faqat bizning kanalimiz uchun $8,000 bo'lsa berar ekanlar. Kimga qiziq bo'lsa tezroq telefon qilib aloqaga chiqib bosamiz.